Ha endi to'g'ri tushuringlarda. Ha men ham katta qiz bo'lib qoldim. Men ham erga tegishim kerak. Esilarni kutib yursam, ersiz qolib ketaman. Menga qarasan, kim bilan axtupaymon qilib yuribsan? Sen nimaga bizani sharmanda qilib yuribsan, devona? O'opalarga sovchi kelmay, singlisiga kelibdi deydi. Ahmoq. Qanday qilib biz mahallaga kallamizni ko'tarib yuramiz, a? Bu kunlarni ko'rganda odam bilan ketganim yaxshi edi. Men onam bilan o'lib ketganim yaxshi edi. Ha, o'l? O'lib ket? Nima, bola, senlar meni baxtimni ko'rolmayapsan.